Assalomu alaykum. İxtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi yangi O'zbekiston universitetining faoliyatining ustuvor yo'nalishlari sifatli ta'lim berish, ilmiy tadqiqotlar olib borish va yoshlarning ma'naviy ongini yuksaltirish hisoblanadi. Hozirda universitetda 4 o'quv dasturi bo'yicha 350 nafar talabaga to'liq ingliz tilida dars beriladi. Mazkur o'quv dasturlari universitetning asosiy hamkori Germaniyaning München Texnologiya universiteti professor o'qituvchilari bilan jalb qilingan holda xalqaro standartlar asosida ishlab chiqilgan. Talabalarning amaliy ko'nikmalarini rivojlantirish uchun fizika, kimyo, 3D modellashtirish va kompyuter laboratoriyalari zamonaviy asbob-uskunalari bilan jihozlangan. Ilg'or o'quv dasturlari asosida sifatli o'quv mashg'ulotlarini tashkil etish uchun 26 nafar o'z sohasining yetuk professor o'qituvchilari faoliyat olib bormoqda. Shu bilan birga talabalarning xorijiy amaliyotini tashkil etish uchun turli xalqaro loyihalarni ishtirok etish tizimi yo'lga qo'yilgan. Universitetda Apple hamda Huawei ACT Academy rasmiy markazlari tashkil etilgan bo'lib, mazkur markazlarda talabalarga axborot texnologiyalariga doir bilimlar berib boriladi. Universitet talabalari amaliyot o'tishlari uchun 87 ta mahalliy va xorijiy korxona va tashkilotlar bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan. 2023-2024 o'quv yilida universitetda pedagogika, iqtisodiyot va ma'lumotlar tahlili, amaliy matematika, sun'iy intellekt va robototexnika, kiber xavfsizlik, elektrotexnika va kompyuter muhandisligi yo'nalishlari yangitdan tashkil qilindi. Universitetda hozirgi kunda mexanika muhandisligi, fizika va astronomiya, kompyutershunoslik va ma'lumotlar tahlili, kimyo muhandisligi va materialshunoslik, matematika, menejment va iqtisodiyot, barqaror rivojlanish hamda ijtimoiy gumanitar fanlar bo'yicha 8 ta tadqiqot guruhi faoliyat yo'lga qo'yilgan bo'lib, mazkur tadqiqot guruhlarida 65 nafar tadqiqotchi olim faoliyat yuritmoqda. Universitet professori Muhammad Uvazi tomonidan muhandislik yo'nalishida yaratilgan 2 loyiha Buyuk Britaniya va Germaniya foydalanish uchun patentlangan. Professor Sirojiddin Jo'rayevning ham kiber xavfsizlik yo'nalishida yaratilgan loyihalari Janubiy Koreyada patentlashtirilgan. Universitet joriy yilning o'zida matematika va axborot texnologiyalari yo'nalishlarida 2 xalqaro ilmiy konferensiya o'tkazildi. Hozirgi kunda universitet 32 davlat va 100 tashkilot bilan birgalikda tadqiqot olib borishi bo'yicha xalqaro hamkorlik aloqalariga ega. Universitetda yoshlar va ma'naviy ma'rifiy ishlar faoliyati borasida ham qator ko'zga ko'rinarli ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Universitetda o'tgan davr mobaynida 39 ta ma'naviy ma'rifiy tadbirlar va 32 ta tadbirlar tashkil etildi. Shuningdek, yoshlar orasida axborot texnologiyalariga bo'lgan qiziqishni oshirish maqsadida Google bilan hamkorlikda IT loyihalari tashkil etilgan. Yoshlarimizning bo'sh vaqtdan unumli foydalanishlarini ta'minlash maqsadida qishki maktab va BMTning barqaror rivojlanish maqsadlari to'g'risidagi bilim va ko'nikmalarni shakllantirish maqsadida yozgi maktab loyihalari ham amalga oshirilib kelinmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.